vatanni sevishga buyuriladi safardan oldin inson o'z vatanini qadriga yetsin chunki bu musulmon vatan musulmon kishi rohatda yashayotgan vatan ibodatlarni to'la to'kis qilyapti atrof ko'cha bozor jamiyat musulmonlarga to'la bo'lgan vatan fiqhda musulmon bo'lmagan yurtlarga musulmon kishining borib yashashi masala sifatida ko'rilgan nimaga musulmon kishi yevropaga borib yashashi mumkin birodarlar masalan deylik o'zbekistondan ketib sharoiti yaxshi yaxshi o'qitadi ammo ertaga uning farzandlari islomdan chiqib ketish xavfi bo'ladi hamma yoqda kufforlar bo'lgandan keyin bog'cha kofirlarni bog'chasi bo'lsa yoki g'ayri dinlarni maktab g'ayri dinlarni maktabi assuhbatu muasiro subat ta'sir qiladi bola shularni orasida o'ssa o'z o'zidan boshqa dinlarga moyil bo'lib o'sib boradi va ertaga zurriyotning islomdan chiqib ketishiga bu xatar bo'ladi va bu narsa yevropa kabi g'ayridin mamlakatlarda o'zini ko'rsatib qo'ydi ko'plab musulmon kishilarning bolalari islomdan chiqib ketgan amerikada ham xuddi shunday yevropada ham xuddi shunday bo'ladi ko'plab musulmon kishilar borib yashayapti şey shu yerda yaxshi pul topyapti lekin farzandlari dindan chiqib ketish holatlari bo'lyapti amerikaga borib birov bolasini oldirib qo'ydi bolani huquqini himoya qiluvchi tashkilotga bolasiga sal bir tarsaki tushirgan ekan maktabda kelib bolalardan so'rab turar ekan tashkilotlar polisdan kelib otang onang seni urmayaptimi huquqingni poymol qilmayaptimi deb haligi o'zbek bola otam urdi desa kelib boshqa uni tekshirib oxiri kattalashib ketib sud bo'lib bolani olib qo'yib nechi yil deganda zo'rg'a kimlardandir aralashib qancha jarimalar to'lab to'rt yil deganda bolasini qaytarib olibdi qaytarib olibdiyu o'zbekistonga qochibdi mana shunaqa misollar bo'lib turadi musulmon bo'lmagan yurtlarning ana shunday xatarlari bo'ladi shuning uchun iloji bo'lsa deyapti fihda iloji boricha kishi musulmon bo'lmagan yurtlarga borishni havas qilmasi kerak kamroq topsa ham musulmon yurtda yashasin deydi kamroq topsa ham o'zining vatanida yashasin deydi